Hey yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Fayzi va biz bugun yana bitta ajoyib video olamiz va bizning bugungi mehmonlarimiz Legenda. Yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Legenda. Bugungi videomizda biz Fayzi, Donik va men Bedvars o'ynaymiz. Va Donik. Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Minecraftda Bedwars o'yinini o'ynaymiz. Bizda mehmonlarimiz bor, Fayzi va Legenda. Xullas kalom, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki biz videomizni boshladik do'stlar. Qani go, let's go. Xullas kalom, biz narsalarimizni tezroq olamiz. Iloji boricha bu yerda tezroq raqiblarni yo'q qilib tashlash kerak. Va biz hamma o'z-o'ziga jang qiladi do'stlar. Sizlar esa bizni qo'llab-quvvatlab boringlar. Xo'sh, bu yerga bu narsalarni har doimgidek terib olamiz va bu yerdan bloklarni olamiz. O, bu o'yin kravatni atrofini o'rashni boshlashim bilan bu o'yin men uchun emasligini tushungan deb bo'lyapman. Nimagadir buni boshqalar juda tez qilardi. Mayli, xullas kravatni o'raganimdan keyin, o, Donik сразу otishni boshladi-yu. Уже центр ga yetib boribdi do'stlar. Biz esa haliyam shu yerda yuribmiz o'rmonlab. Chuvalchangga o'xshab nimalar bo'lyapti? Donik центр ga boryapti. Endi bizni u yoqqa yo'latmaslikka harakat qiladi. Biz esa yugurib borib olishimiz kerak. Xullas kalom, mana yo'ldan tezroq chiqib olishim kerak. Va mana uni bunday qo'yamiz. Bunday, u otyapti уже. Uy! Uy, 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 uy. Sekinroq, sekinroq. Bunaqa hovliqmanglar. Legenda ham yuguryapti, uni ham otyapti. Mani kichkina peparosat kamoncham bo'lsa yetib bormaydi u qaqqacha. Shuning uchun bir narsa qilib yugurib borib olishimiz kerak oldiga. Xullas, nima qilsak ekan do'stlar? Bu hozir bitta nito qimillab qo'ysam уже otib tashlaydi do'stlar. Uy! Uy, hali u qimillashim ham shart emas ekan. Do'stlar, mana qaranglar, otib tashladi уже. Xullas kalom, bunday qilib to'sdim va chalg'ishini kutamiz do'stlar. Legendaga chalg'ib qolishi bilan shu yugurib borib uni onasini Uchqo'rg'ondan ko'rsatamiz. Короче. Xo'sh, u mana yerda turibdi. Bizni otishga harakat qilyapti. Op. Op, ketdi, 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 ketdi. Uy, давай, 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 давай. Oppa, hiki, Legenda kim ko'ryapsan? Donik deganim. Donik, bizni kim ko'ryapsan? Лох deb o'yladingmi? Bolakaylar, bolakaylar sizlarga emas, men bilan menga teng kelish. Shu bilan goodbye. Va Donikdan qutuldik birato'la. Endi mana bu yerdagi narsalarni tezroq olamiz. Hop, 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 hop. Va bo'ldi. Endi bular bizni yenga olmaydi do'stlar. Chunki biz endi juda ham вообще kuchayib ketdik. Вообще kuchayib ketdik. Endi bizda mana qilichlar, mana kamonlar bor. Короче, endi biz zo'rmiz. Mana bu narsalar bu yerda ortiqcha va Donik o'zi kelishini kutamiz yoki mana bu yerdan kamonni otib desam, mana bu yerda Legenda ham kelyapti. Mana bu narsani sekin bekitib qo'yamiz. Bu ularga endi kerak bo'lmaydi, chunki buni faqatgina men ishlataman. Va shu bilan bo'ldi menimcha. Mana bu narsani bu yoqqa qo'yamiz, mana bu yoqqa va bo'ldi. Legenda! Oho! Uy, bu yoqdan o'sha otishyapti mani. Donik Ross. Donik Ross. Oho, o'sha yerdan turib mani chiymoqchimisan, nima balo? O'xshamaydi. Iy, o'ldirib qo'ydim. Uy, men вообще mergan bo'lib ketibman shekilli. Mayli. Legendani ham bitta shunday qilib o'ldirsak, вообще chiroyli bo'lardi. А так, вообще. O, opa. U, Legenda kelib qopti-yu bir joyga. O't, qayoqqa qochyapsan? Ey, qayoqqa qochyapsan? O. Mayli, qochib ketdi. Do'stlar, mana narsani maytdan bunday qilib bekitib qo'ysak-chi, nima bo'larkan? Mana buni bekitib qo'yamiz. Chunki bu yoqqa kelib sakrab qolsa, uy, orqadan otdi Donik. Ehtiyot bo'l, ehtiyot. Sekin, sekin. Iy, kelib bo'pti. Uy, Donik kelib bo'pti. Oy, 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 oy. Mayli. Mana buni olib ol. He. Ye, o'zi tushib ketdi do'stlar, bu sharmanda. Qanaqa sharmanda bolasizlar sizlar. Bo'lmaydi, bo'lmabdi, bo'lmaslar sizlar. Mana bunday olib qo'yamiz. Если что, bitta bo'lsa ham vaqtincha. O, Legenda. Goodbye. Woo! Ajoyib, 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 ajoyib. O, kim bu? Kim bu? Ko'rinmaslik ichimligini ichib olib, mayda kayf qilyapti. Uy. Shu bilan Legenda yana bir marta o'ldi. Bo'ldi, sizlar meni yutalmaysizlar endi. Bo'ldi, men bitta qurolman такой. Bo'ldi endi. Tugadi, короче. Endi men bu yerda yutaman. O, bu kim bu? Kim bu? I. Mana ko'p kishilar. O, mana. O! Wow, Donik, Donik. Yaxshiroq berkinish kerak. Bunaqa ochiqcha tursang, men seni bittada topib olaman. Mayda Legenda ham turgandir. Yoki menga ko'rinmayapti, yoki pastga sakrab ketdimi? Voy! Voy, pastga sakrab ketgan bo'lsa, bizga xana, do'stlar. Chunki u уже nima bo'lib ketgan bo'ladi. Mayli, bizga u kimdir mayda bloklar sindiryapti. Oba! Mana kim bu? Kim bu? Qani u? I, to'xta, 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 to'xta. To'xta. I, orqadan. Uy, mana. I, kim bu? Kim bu? Donik, Legenda. Va, Legenda, Legenda. Pismig'i. Orqadan o'ldirmoqchi bo'lding-da san mani. Pismaymay o'l, Legenda. Xo'sh, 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 xo'sh. Biz ozgina kamonimiz tugab qolgani uchun uyga qaytishga majbur bo'ldik, do'stlar. Voy. Xullas kalom, endi mana bu yerdan kamonda o'qini olishimiz kerak. Chunki bizga ozgina o'q kerak bo'lib qoldi. Ya'ni 99 plyusda xolos. Ya'ni mana bu yerdan ozgina ichimliklarni ham olaylik. Bar har ehtimolga qarshi kerak bo'lib qoladi, do'stlar. Nima deysizlar endi? Kerak bo'lib qolishi mumkin-ku, o'zlaring bilasizlar. Bu hayot, hamma narsa bo'lishi mumkin. Yo bo'lmasa seni o'ldirib ketishadi. Shuning uchun давай, let's go. Let's go. I, ehtiyotroq bo'lish kerak. Hozir biz yana poylab turgan bo'lsa kimdirlar. Bo'ldi, biz ustimizdan yig'lashadi yana. Давай. Давай, let's go. Let's go. Давай. Hop, kelib oldim. Eson omon kelib oldik. Va do'stlar, bu yer, o, voy, mayda kimdir уже. Uy, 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 kim bu? Uy, kim bu? Uy, uy, voy! Voy! Mayli. Xo'sh, do'stlar, yana bitta urinish. Lekin bu safar biz sharmanda qilib qo'ymaymiz yoki bu tarafiga, chunki уже mani poylashyapti. Chunki hop, bunday qilmasak bo'lmaydi, chunki уже u yerda yana mani poylab turishibdi. Bitta не то harakat qilib qo'ysam, не то qimillab qo'ysam, сразу otishadi. Ikkalasi ham birga bo'lib oldimi yoki bu ikkovi, Donik bilan Legenda birga bo'lib olib menga qarshi turishyaptimi, nima balo? Но, baribir mani yengisha olmaydi, mayli. Но, xullas, mana bu yerdan nima olamiz endi? Xullas, kamonni olamiz. Baribir befoyda-yu. Но, mayli. Kamonni olamiz mana bu yerdan. Va qayerda qolib ketdi bular? Bu kim bular? Короче, bitta risk qilamizmi yo yuguramizmi yo yugurmaymiz? Uy! Uy, uy, qayerdan? I, mani tomonda ekan. I, mani oldimda ekan. Voy, mani zonamda. Mani zonamda. Uy, qoch. Qoch. O, ona, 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 ona. To'xta, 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 to'xta. Man dovdirama, o'l, dovdirama. Bo'ldi, manni ol. Давай. Qani bu братишка m? Братишка. Братишка, братишка. Qanisan endi? Qanisan, o'zingni ko'rsat. O'zingni ko'rsat. Uy! Voy, mayli. O! O! Mana, mana, mana u. Mana qani u? Qani u? Qani u? Mana u. Qani? Uy, mana. Mana, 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 mana. E, uy, sandiq bo'lmay o'l. Sandiq. Ah. O, mana, baki, baki. Uy! Uy! Uy, cho'pakchang bilan. Cho'pakchang. Ah, qiyshiq. Sandiqni ochguninggacha mani o'ldirib ketish. Ah, baki. Baki. O! U, voy, sharmanda. Va qilich topib qo'ydi. Voy, do'stlar, nima bu? Nima bu? Kim bu? Va, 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 va. Xullas kalom, do'stlar, videoni u yog'ini juda, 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 juda tezlashtirishga to'g'ri keldi, chunki juda ham ko'p jang qildik. Normal jang qildik. Fikfilyon marta o'lib, fikfilyon marta tirilib, ularni ham bir 10 milliard marta o'ldirdim menimcha. Xullas, sizlar esa videoni ko'rishda davom eting. Maroqli tomosha tilayman. Oho, mani bazamga turib olib kamon tortish kayfmi вообще sizlarga? Если что, man sizlarni bazalaringdaman, bratishkalarim. Wow, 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 wow. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Otmay turinglar-da, man maytga chiqib olay-da. Keyin man sizlarga kim aslida kimligini ko'rsatib qo'yaman. Maytda turib olay. Mana bunday qilaylik. Mana uni bunday sekingina bunday qilamiz va mana uni bunday qilamiz. Oho, pastda hech kim yo'qmikan? Kimdir meni hozir chiyib qo'ysa, shu ko'rinmas bo'lib yana. Bu ikkovi boydan beri ko'rinmas bo'lgan meni azoblayapti bolalar, do'stlar. Ko'rinmas bo'lib olishgan kamon. O, Donik sharmandalarcha halok bo'ldi. Yaxshiyam Donik bora o'lib ketadigan. Mayli. Uy, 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 blokim qolmadi. Mayli, bizga вообще farqi yo'q. Mahkam tushib qo'yaveramiz va hujumga. Hujumga Donik. Donik Ross. Allo, mashtamisan? Yoki yo'qmi? Bu ham ko'rinmas bo'lgan. Hammasi ko'rinmas, ey, bezor. Qiynab tashlashdi odamni bor-u. Do'stlar, sizlar bilmaysizlar-da, bu yerda nimalar bo'lganini 5 minut ichida. 15 minut ichida. Oho. Xo'p. O. Uy, legenda. Legenda. Oba! Wow! Wow, Donik rahmat, lekin bor-u. O! Вообще четкий shedevr chiqdi просто. Nima edi? Nima edi? San menga yordam berding. O'zi xalaq bermoqchi eding, lekin yordam berding. Молодец lekin. San meni tomondaligingni bilardim, Donik. Yaxshi. Legendacha, legendacha qayoqqa qochyapsan? Qayoqqa qochyapsan? Men seni ko'ryapman. Uy! Opa, opada. Opada. Mayli, mani qilich, mani boltani ta'min tat. Xullas, uy! Wow! Wow, shoshilma, shoshilma bratishka, o! Bo'ldi. Endi mani davrim keldi. Legendani davri o'tdi. Bo'ldi, tugadi legenda. Opa! Va shu bilan mana bu narsani olamiz va shu bilan legenda tugadi. Mana bu narsa va ma damino ol. Damino! Damino, ma legenda damino ol endi. Bo'ldi. Opa! Va qo'rqoq, qo'rqoq, qayoqqa qochyapsan? Qayoqqa qochyapsan? Bari yetib olaman, bilasan, bari o'ldiraman. Bari azoblayman, bari. Uy, uy, Donik! Vay! Man kravat, oho, mani uyimni shishilib ketishibdi-yu. Hech narsa qolmabdi, вообще tisib tashlashibdi. Mayli, короче, biz blok olamiz endi. To'g'ri, to'g'riga haydaymiz. Давай, tur, давай, tur. Ay, o'xshamayapti. Uy. Mayli, bizni kamonda otishyapti do'stlar. Sekin, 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 sekin. Shunday qo'yamiz, mana shunday qo'yamiz, hop. Va bizni ana Donik deganlari kamonda chiyapti. Uy, sal qolsa tushib ketardim. Voy, mayli. Xo'p, endi mana bunday qo'yamiz. Давай, ketdik. O, voy, shuncha qurganimni nega tiqding? Voy, Donik Ross. Blok olamiz, blok. Давай, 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 давай. Biz va qiyshiq. Bo'ldi, mana bu narsani olamiz va kamon olamiz, bo'ldi. Kamon baribir befoyda-yu. Nu, mayli. Endi bu yerdan branyani ham shap shap shap. Uy, kelibdi уже. Uy, to'xta, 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 to'xta. Oy, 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 oy. O, actionga boy bo'lib ketdi, bor do'stlar. Вообще kutilmagan joydan, kutilmagan holatda kelishyapti. Uy! Donik masofadan turib, uy! Sekin, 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 sekin. Oho, dash kilometr uzoqdan turib qanday chiyapti bu? Kamon otishni rosa mashq qilgan shekilli-da. Va sharmanda. Teshib tashlashibdi maytdi. Xullas. Endi bu boshqacha yo'l qilamiz do'stlar, boshqacha yo'l nima qilamiz? Bu yerdan filmda o'lib ketdim. Xullas, endi boshqa tomondan qochib qolamiz. Короче, ketdi. Ketdi. Oba! Uy, sal qolsa tushib ketardim. Va kirka olish esimdan chiqib qolibdi. Voy, sharmanda, sharmanda. Mana narsani bunday qo'yamiz. Kerak bo'lib qoladi bu yo'l hali bizga, mayli. Endi keyingisiga davom etamiz. Xo'p. Ketdi. Oy, sal qoldi. Uy, sekin, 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 sekin. Ketdi. Uy, chekalashib ketyapman. To'g'ri yur, to'g'ri yur. Давай. Давай. Men tezligimga bular вообще hayron qolishyapti. Bu qanday qilib bunchalik tez quryapti deb o'ylashyapti. Uy, bo'ldi, mana bitta narsalarni olamiz. Endi biz yashilni ham uyini sekin o'maraveramiz. Endi meni bemalol Yashilvoy deb chaqirishinglar mumkin, do'stlar. Chunki biz уже tayyormiz. Mana narsani o'rniga mana narsa, mana narsalarni yo'qotamiz. Ularni o'rniga bularni qo'yamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Qani kim zo'ri? Zo'ri kim? Qani kelsin bemalol. Bemalol kelsin. Endi mana bu yerda bunaqa himoyachilar va endi biz keyingisiga davom etamiz. Ketdi. Let's go. Va oba, yetib keldik va mana bu yerdan biz hozir temir bilan oltinni olishimiz kerak, chunki bizga bu narsa kerak bo'lib qolishi mumkin. Yoki просто joyimizni, inventarimizni to'ldirib turadi va bizni o'ldirganda мусор ga atrof, nima deydi, мусор shunaqa chachraydiki, ular hayron qolishadi. Bu esa bizni vaqtdan yutishimizga ozgina bo'lsa-da o'zini hissasini qo'shadi, do'stlar. Bu mani strategiyam. Если что, agar bilmasanglar, bilib olinglar. Xullas, endi do'stlar, biz, voy, mayda qolib ketdi-yu. Chala. Chala beporoza hop va bo'ldi. Bu narsalarni oldik va bu yerda endi Surayyo bo'lishimiz kerak. Oldin esa ichimliklarni hammasini ichib olishimiz kerak. Bizga qobiliyatlar kerak bo'ladi, chunki ularda hamma sehrli narsalar bor. Anavi kamon bor, bolta bor, такой. Menda bo'lsa oddiylari bor. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Endi anavini zonasiga boramiz. Donikni zonasiga boramiz. Qizil, kamon otyapti. Shu yergacha kamon kelyaptimi uni? Центр da turib olib, прям круговой otyapti-yu hamma joyga. Lekin menga farqi yo'qligini ular bilishmaydi. Chunki menga вообще farqi yo'q. Va let's go. Qiyshiq. Давай, let's go. Давай, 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 давай. Hoppa! Chiroylikkina qilib yetib keldik. Bu yerda bizga hech kim, kutilmagan mehmonlar kerak emas. Bu Donikni uyi ekan, sekin yopib qo'yamiz. Xo'p. Bizga hech kim kerak emas, bu bo'ldi. Kelmanglar baqa. Va bu yerdan biz narsalarni sekin, yo'q, kravatini sindirmay qo'yaylik, bo'lmasam qiziq bo'lmay qoladi ancha. Ko'proq tug'ilsak qiziqroq bo'ladi. Xo'sh, endi biz bu tomonga qarab haydaymiz. Ketdi. Let's go, let's go, let's go. Давай, bolalar. Давай, sizlar esa obuna bo'lib qo'yinglar. Давай, shu joyga obuna bo'linglar, bo'ldi. Shu joyga obuna bo'linglar. Давай, endi mana bu narsani, voy. Endi mana bu narsani shap etib kuylab olamiz va shuncha мусор, shuncha мусор. Sizlar, men uchun bu мусор, sizlar uchun temir. Короче. Xullas, endi biz, do'stlar, maytdan nima qilishimiz kerak? U tomonga bir boramizmi? Короче, ularni tinchitishimiz kerakda, ozgina bo'lsa ham qiynashimiz kerak. Ozgina bo'lsa ham морально yoki to'g'ri ma'nodami yoki tom ma'noda. Xullas, ketdi. Yana quramiz, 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 quramiz. Uy, uy, orqadan. Voy, orqadan berdi крыса. Крыса. Voy, козёл, mayli. Hechqisi yo'q, do'stlar, hechqisi yo'q. Biz bunga o'rganib qolganmiz-ku. Op. Ha, ko'rinmas ichimligini ichib oldim endi, do'stlar. Chunki endi ular meni ko'rmayapti, lekin blok olish esimdan chiqib qolibdi. Sharmanda, qanday sharmanda, qanday sharmanda. Endi biz maydan sekingina, sekingina o'tib olamiz va legendani kuzatamiz. Xo'p, meni ko'rmayapti. Bu degani yaxshi degan, do'stlar. Bu judayam yaxshi. Legenda sekin, sekin, sekin. Давай, давай, давай. Va kutilgan payt kutamiz va op, uy, urolmay qoldim. O, u o'xshadi. Vau, legenda bir chiroyli o'ldiki, nariyog'i yo'q. Nariyog'i yo'q. Xullas, do'stlar, videoni davomini juda tezlashtirishga to'g'ri keldi, chunki yana xuddi shuncha jang qildik, xuddi shuncha nima qildik, juda ko'p harakat ketdi, juda ham ko'p. Короче, u yog'i juda ham zerikarli bo'lib ketgan, do'stlar, sizlar zerikib qolasizlar deb o'yladim, shuning uchun ham tezlashtirib yubordim. Lekin sizlar xafa bo'lmanglar, do'stlar. Sizlar uchun alohida, alohida olib qo'ygan joyim bor. Va bu joy hozir keladi, do'stlar. 1 minut kutinglar, 1 minut yoki 2 minutmi, xullas. He, Legendani bir xabar olib kelaylik. Legenda, qalaysan? Nima gaplar? Nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Bo'lyaptimi ishlar? Charchamasdan yoz qishlar, короче, qiynamasdan demoqchi edim. Xullas kalom, Legenda, привет! Wow, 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 chiroyli o'lim va xayr. Wow, bo'ldi, bo'ldi. Vo, endi Legendani azoblaymiz, do'stlar. Legendani azoblaydigan moment kel va Legendani azoblaydigan moment kel. Uxlab qoldi. Bexosdan, do'stlar, bexosdan. Hop, wow. Qani, ha, o'libdi уже. Voy, sezmay qolibman уже. Oba! Legenda, xayr. Legenda, goodbye. Давай, opa. Bo'ldi, do'stlar, endi Legenda bu yog'iga только azoblanadi. Apchi. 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 Voy, bitta chuchkurishimga ham arzimayapsan, Legenda, nima bu? Давай, tiril endi. Давай. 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 Oba! Uy, baribir o'lding. Voy, uy, bu yoqda paydo bo'ldi. Baribir o'lasan, Legenda, baribir o'lasan. Oba! To'xta, to'xta, to'xta. Mayli, mayli, mayli. Do'stlar, bu mayli, baribir o'ldiraman, do'stlar. Baribir o'ldiraman-u, bilasizlar-u. Baribir qiyin ham bo'lsa ham o'ldiraman. Yoki qiynalibmi? Короче. Legenda qochyapti, qochyapti, qochyapti. Biz esa aqlli qaror qilamiz. Ya'ni bu tomondan gaz bosamiz va benzin aralashtirilgan solidor. Давай! Oba! Oba! Bo'ldi. Legendani masalasi hal уже. Hal уже. Sizlarga bas menga teng kelish aytyapman-u. Wow, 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 Legenda, Legenda. Qayoqdasan? Uy, uy, kim? Kim? Qani? Voy! Wow, endi men qizil zonadaman. Donik, привет! Qalaysan? Yaxshimisan? Nima gaplar? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti senga? Vuy! Uy, cho'paycha bilan urib o'ldirmoqchimisan sen mani? Men san hozir uy, va he, mana shu yerdaman. Nima qilyapti? Voy. Bo'ldi, кровать buzamiz. Uy, va ha, do'stlar, mayli. Tugadi, короче. Opa. Xullas kalom, hop, привет. Xullas kalom, do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga har doimgidek xayr emas, ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.